O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tomonidan tuzilgan ishchi guruhining navbatdagi manzili Sirdaryo viloyati bo'ldi. Davlatimiz rahbarining 2023-yilning 20-yanvar kunida ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorning mazmun-mohiyatini ichki ishlar organlaridagi xodimlarga tushuntirish maqsadiga qaratilgan seminar Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida tashkil etildi. Jarayonda qayd etilganidek, qaror mazmunan ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirilganligi bilan muhimdir. So'zga chiqqanlar tomonidan tizimni isloq qilish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar, xodimlarning kasbiy madaniyatini oshirish masalasi bo'yicha ham fikr-mulohazalarini bildirishdi. Sirdaryo viloyatining barcha tuzilmalarida ayniqsa yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida amalga oshirilayotgan bugungi targ'ibot tashkilot jarayoni xodimlarga prezidentimiz tomonidan qo'yilayotgan tizim faoliyatidagi amalga oshirilayotgan islohotlarni yetkazib berish hamda vazirlik rahbariyati hamda xalqimizni bildirayotgan ishonchini oqlash, bir so'z bilan aytganda ichki ishlar vazirligi tizimini xalqchil tuzilmaga aylantirish asosiy vazifa ekanligini xodimlarga tushuntirib berish asosiy maqsad qilingan va shu yo'nalishda shaxsiy tarkib xodimlari bilan seminar trening o'tkazildi va seminar treningda prezidentimiz 10 sonli qarorda belgilab berilgan va qaror bilan tasdiqlangan 4 ilova asosidagi hujjatlar batafsil xodimlarga yetkazildi. Ichki ishlar tizimini takomillashtirish borasidagi islohotlar to'g'risida so'z borganda xodimlarning xizmat faoliyatidagi ko'nikmasini oshirishga ham alohida to'xtalish joiz. Yanada aniqrog'i qarorda ichki ishlar organlarida xizmatga birinchi marta qabul qilingan xodimlarga nisbatan tayinlanadigan dastlabki sinov muddati 1 yil etib belgilandi. Shuning bilan birga ichki ishlar organlariga xizmatga birinchi marta qabul qilingan xodimlar malaka oshirish institutida 3 oylik boshlang'ich kasbiy tayyorgarlik kurslarini muvaffaqiyatli tamomlaganidan so'ng tegishli lavozimga tayinlanadi. E'tiborga molik yana bir jihat, xodimlarning fuqarolar bilan ishlash jarayonida muomala madaniyatiga amal qilishi tizimga nisbatan xalqning ishonchini tobora orttiradi. Ishonch bilan qayd etishimiz kerakki, kelajakda qaror ijrosi bilan Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasining barcha tizimida amalga oshiriladigan o'zgarishlar xalqimizning tinchligini ta'minlash, mahallalarni jinoyatchilik va huquqbuzarlikdan xoli hududga aylantirish maqsadiga qaratiladi.